va kamchiliklar bo'lgan. Va buni yashirib, u qilish emas. Buni tan olamiz. Mana Abdal ofis. Ya'ni ishchilarga e'tibor sal chetda qolganligi hozir namoyon bo'ldi. Bu zavod qurilishida ishtirok etayotgan kompaniya ishchilari 21 oktyabr tongida g'alayon ko'targanlar. To'g'ri topdingiz. Men hozir O'zbekiston GTL zavodi qurilishi maydonchasida turibman. Bugun men bu ulkan zavod qurilishida mehnat qilayotgan ishchilar nega o'sha kuni norozilik bildirgani sabablarga aniqlik kiritishga harakat qilib, bugungi kunda qurilish maydonchasidagi vaziyat bilan sizni tanishtirishga harakat qilaman. Oktyabr kuni Qashqadaryoning G'uzor tumanida O'zbekiston GTL zavodi qurilishi maydonida ishchilar noroziligi yuz bergan edi. Ijtimoiy tarmoqda tarqalgan videolarda ishchilar qiychuv ko'tarib yugurayotgani, ofis jihozlariga zarar yetkazilgani ko'rinadi. Tez orada holatni izohlagan mas'ullar elektron kirish tizimidagi texnik nosozlik tufayli ishchilar nonushta qilish uchun vaqtida oshxonaga kira olmagani, bu esa katta norozilik keltirib chiqargani, ammo kunning birinchi yarmidayoq vaziyat barqarorlashganini ma'lum qilganlar. 24 oktyabr kuni Energetika vazirligi bir guruh matbuot vakillarini qurilish maydoniga taklif qilib, vaziyat bilan tanishtirdi. Qurilishining yakuniy bosqichi davom etayotgan, umumiy qiymati 3.6 milliard dollardan ziyodroq bo'lgan O'zbekiston GTL loyihasida hozirda 12 ming ishchi mehnat qilmoqda. O'zbekiston uchun o'ziga xos hisoblangan bu loyiha doirasida tabiiy gazdan sintetik suyuq yoqilg'i ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Ammo bu loyiha mamlakat iqtisodiyoti uchun qanchalik muhim bo'lmasin, jamoatchilikning asosiy e'tibori ishchilar noroziligining sabablarini bilishga qaratilgancha qolmoqda. Mas'ullarning izohiga ko'ra, ishchilarni jumbushga keltirgan asosiy omil bu ruhiy toliqish. Loyihada bosh pudratchilardan biri sifatida ishtirok etayotgan Enter Engineering kompaniyasi ma'muriy direktori Timur Abdullayev karantin tufayli qurilish maydonida uzoq vaqt qolib ketgan ishchilarda ana shunday kayfiyat yuzaga kelganini aytadi. Abdullayevning so'zlariga ko'ra, karantinga qadar ishchilar bir oyda 22 kun ishlab, 8 kun dam olganlar. Kuchaytirilgan karantin tartibi amalda bo'lgan davrda qurilish maydonida atigi 800 ishchi qolgan. Bu esa yil oxiriga qadar qurib bitkazilishi rejalangan zavod loyihasini mushkul vaziyatga solib qo'ygan. Avgust oyida qurilish ishlari qaytadan jonlangan, ishchilar qayta boshlagan. Biroq epidemiologik vaziyat taqozosi bilan qurilish maydonida ishga chiqishdan avval majburiy karantin o'tash tartibi o'rnatilgan. Ya'ni ishga qaytgan ishchining o'rtacha 7 kun davomida hududda tashkil etilgan karantin zonasida bo'lishiga to'g'ri kelgan. Bundan tashqari qurilishni tezlatish maqsadida ishchilar soni 8 mingdan 12 minggacha ko'paytirilgan. Ish kunlari esa 40-45 kunga qadar ortib, dam olish kunlari o'zgarishsiz, ya'ni 8 kunligicha qolgan. Перейдя к вопросу, в чём возможная причина, наше мнение. Наше мнение, как я сказал, моральная усталость. Находясь на карантине 10 дней, 8 дней, если вот продолжительный карантин, если контактный появляется. После этого, выходя на площадку, работая ещё плюс рабочие дни, у них вахта получилась удлинённая. Но это вынужденная мера. И некоторые люди жили здесь, естественно, по 40-45 дней. Это, конечно, тяжело. Нужно честно быть, признаться, мы и сами, когда мы здесь находимся, мы находимся примерно столько же времени, это тяжело. Морально тяжело, это усталость. И вот это 40-45 дней, это моральная нагрузка, по всей видимости, создала некое напряжение. Ну, не по всей видимости, это реально создало напряжение. Тяжелые условия труда, вы сами видите, это серьезный объект, большой объект, очень ответственный. Сроки сдачи достаточно сжатый, и по нашему и по требованию заказчика мы в декабре должны сделать пусковой комплекс. Мы должны запустить. Abdullayevning ta'kidlashicha, 21 oktyabr kuni oshxonada yuz bergan texnik nosozlik odamlardagi ruhiy toliqish o'zini namoyon etishiga turtki bergan. Loyiha buyurtmachisi bo'lmish O'zbekiston GTL bosh direktori Fahriddin Abdurasulov mehnat sharoitini yaratish va oylik ish haqlarini hisoblashda kamchiliklarga yo'l qo'yilgani, umuman olganda ishchilar e'tibordan chetda qolganini tan oladi. Va kamchiliklar bo'lgan. Va buni yashirib, u qilish emas. Buni tan olamiz. Kamchiliklar bo'lgan, e'tiborsizlik bo'lgan. Bu narsani hozir
undan oldindan boshlangan edi bu kamchiliklarni nima deydi bartaraf qilish. Hozirgi kunda yana bartaraf qilish yuzasidan, ya'ni 12 mingta odamni boshqarish davomida o'ziga yarasha kamchiliklar bor. Har bitta odamga e'tibor berish, har bitta odamga o'sha sharoitini yaratib berishi qanaqadir o'rtada uzilish bo'lgan. U narsalar bor, bo'lgan. Hozirgi kunda bu narsani bartaraf qilish uchun aytolmayman, hozir 100% bartaraf qildik deb aytolmaymiz. Bartaraf qilmaymiz hozir. Timur Abdullayev ishchilarning oylab maosh olmayotgani to'g'risidagi xabarlar asossiz ekanini ta'kidlaydi. Uning so'zlariga ko'ra, bajarilgan mehnat uchun haq navbatdagi oyning 15-sanasidan oy yakuniga qadar to'lab beriladi. Что касательно вот просто простой пример зарплаты августа месяца. Август месяц начал выплачиваться 16 числа. 16 по 29 она была полностью выплачена. В сентябре, да, чтобы мы понимали. Что касательно сентябрьской зарплаты. Сентябрьская зарплата точно так же с 1 по 15 был проведен расчет. 16 по 30 выплаты. Полное 100% погашение всей заработной платы сентября 23 числа было сделано окончательно. Опять-таки, все документы есть. Банковские выписки есть, это все перечисляется на карточке, это все фиксируется. То есть, если есть какие-то разговоры о том, что мы не своевременно платим, задержим по 3 месяца, то это легко проверяемо, это все это есть. Mas'ullar ishchilardagi ruhiy taranglik kayfiyatini yumshatish uchun qurilish maydonida karantin bekor qilingani, yana 22 kunlik ish tartibiga qaytilgani, qo'shimcha muddat ishlagan ishchilar o'z ixtiyori bilan mehnat ta'tiliga chiqarilgani, tushlikka odamlar istagiga ko'ra qo'shimcha taomlar kiritilayotganini bildirdilar. Bu yerda 1,5 yildan buyon ishlayotgan namanganlik Said Muhammadxon To'rayev 12 ming inson mehnat qilayotgan maydonda bunday holat yuzaga kelganidan ajablanmagani haqida so'zlaydi. Shu 21-oktyabr kuni biz o'zimiz ish joyida bo'lganmiz. Bu urushdan xabarimiz yo'q, bexabarimiz, ish joyidan nima qilganmiz? Ish bir kunga to'xtagan, shuning yuzasidan biz yig'ishtirib kelganmiz. Просто bizga unaqa tarafi bir kun ish bo'lmagan. Endi aka biz uzoq yerdan kelganmiz. Masalan 22 kun ish 8 kun atgul degan. 8 kun atgul bo'lsa, masalan biz borib kelishimizga ham ancha andoq bo'ladi. Karantin bo'lgan bu taraflarda karantinda qolib ketishimiz bo'lgan. Просто o'yimiz cho'zilib ketgan. Biz o'zimiz sabr qilib 45 kun, masalan 45 kun ishlasak 45 kun, 22 kun ishlasak 22 kun. Bizning yo'nalishimiz shunaqa bo'lgan. Endi aytdim, 12 ming xil odam 12 ming xil fikrlaydi. Masalan, odamning ruhiy tarafdami? Masalan, nima deysiz? Bitta odam ha desa ham qo'shilib ketaveradi-da bu narsaga. U 12 mingta odam shunaqa, u bitta odam boshqarish oson emas. Endi hamma har xilda.